Qo'rqaman, Allohim, bir kuni kelib Yaratgan oldida qilinsam so'roq. O'tgan kunlarimni sarhisob qilib, so'zlolmay zabonim bo'lmasin titroq. Goh yig'lab, goh kulib o'tar kunimiz, dunyo tashvishlarini unutib qo'yib. Ibodatsiz o'tar ba'zan tunimiz, joy namoz, tasbehni bir chetga surib. Halol u haromni farqlolmay banda, ayshu ishrat yo'liga bosmagin qadam. Ertaga ne bo'lar, o'ylamay tanda. Adashma, ey inson, yo'lingda har dam. Haloling hamisha hamrohing bo'lsin. Nasibang ziyoda, umring ziyoda. Qalb ko'zing, iymoning bus-butun bo'lsin, bevaqt uzilmasin rizqing dunyoda. Bir ojiz bandamiz, ba'zidan olib, kelamiz dunyoning ustidan xoli. Aytar tili yo'qdir qaytarsa bir so'z, sen o'zing kimsan u gerdayman.